Dörtte. Yok. Sakkız mı? Olsa. Altıda topladı ona. Heyecanlanmayın. Değil mi oğlum cevap veri oraya. Yeryüzünün üstüki katlamı nime değil adı? Bulut. Niye? Siz bileceğiz gerek. Xizmat doirasidan tashqarida maktab o'quvchisi taniqli ijodkorga qarshi bellashadi. Bugun studiyamizda 6-sinf o'quvchisi Rayona Alisherova va taniqli bloger, aktyor Bobur Mansurov. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi? Omonmisiz? Zo'r. Xizmat doirasidan tashqarida o'zi nimalar bilan shug'ullanasiz? Ko'proq sport bilan oldin futbol o'ynab shu shug'ullanib turardik. Hozir endi uylangandan keyin faqat shu oila bilan shug'ullanamiz. Aha, Rayona 6-sinfsiz. Maktabda necha bahoga o'qiysiz? 5-4. 5-4. Bugun uyalib qolmaysiz. O'zingiz uyalishingiz mayli, o'qituvchilaringiz hozir kuzatyapti. Butun respublikamiz tomosha qilyapti va demak, Bobur Mansurovni maktabni bitirganiga 10 yildan oshdi. Bizni hozirgi savollarimiz 5-sinf dasturidan, 5-sinf programmasidan va bu savollarga ishonamanki javobni topa olasiz. Yoningizda qo'ng'iroqchalar bor, javobni bilgan odam demak bosish kerak. Agarda sheringizni javobi noto'g'ri bo'lsa, sizda imkoniyat bor, demak o'zingizni versiyangizni taqdim etishga. Agarda tayyor bo'lsangiz, men o'qishni boshlayman. Tayyormisizlar? Tayyor. Birinchi savolni o'qib eshittiraman. Diqqat qiling. Fazoga birinchi bo'lib uchgan inson kim? Yuri Gagarin. Yuri Gagarin, to'g'ri. Gap bo'lishi mumkin emas. Bobur Mansurovda 1-0. Rayona, kayfiyatni ko'taramiz. 2016-yilgi Rio Olimpiadasida sportchilarimiz umumiy nechta medalni qo'lga kiritishgan edi? Umumiymi? Umumiy. Yo, umumiysini bilmayman lekin. Taxmin qilib ko'ring. Rio Olimpiadasida 2016-yil. 8 mi? Sal ko'proq. 16 ta. Sal kamroq. 13 mi? 5 ta? 13. 13 ta, to'ppa to'g'ri. Bemalol. Hisob 1-1. Keyingi savol. Yer yuzida nechta materik bor? Materik. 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 Aha. 7 ta. Sal kamroq. 4 ta. Yo'q, sal ko'proq. 5 ta. 6 ta. 6 ta, to'ppa to'g'ri. 2-1 Bobur Mansurov oldinda. Keyingi savol. Temur tuzuklari asari kimga tegishli? Amir Temurga. To'ppa to'g'ri. Bilmayapti. Siz maktabga borasiz yo'q. Amir Temurga tegishli, to'ppa to'g'ri. Keyingi savol. Sifatning nechta darajasi bor? 3 tami? Yo'q, 4 ta. To'ppa to'g'ri. Hayajonlanmang. Hayajonlanmang. Bemalol javob beravering. Meni hurmat ham qilmang. Hurmat qilib javob bermasang. Jo'janing bolasi nima deyiladi? Jo'jani ham bolasi bo'ladimi? Jo'janing bolasi? Tuxummi? Yo'q. Jo'jani bolasi nima deydi? Polapon. Jo'jani bolasi o'zi jo'ja bola-ku. Jo'jani o'zi bola, jo'jani o'zini bolasi bo'lmaydi. Bo'lmaydi, bo'lmaydi-da. Bu javob qabul qilinmadi, lekin aslida javob mana shunday edi. Yerning havo qobig'i nima deyiladi? Atmosferami? Atmosfera, to'ppa to'g'ri, 5-2. 5-2 va keyingi savol. Ovqatlanayotgan paytda nima yo'qoladi? Ovqatlanayotgan paytda nima yo'qoladi? Aha. Yo'q. Yo'q. Nima uchun ovqatlanamiz? Och qolish yo'qoladi. Och qolish yo'qoladi, to'ppa to'g'ri. Oxirgi savol. Yer yuzining ustki qatlami nima deyiladi? Ustki qatlami? Bulut. Yo'q. Siz bilishingiz kerak. Yer yuzining ustki qatlami? Yer yuzining ustki qatlami? Yer ustida nima bor? Odamlar. Oyoqlarimiz ostida nima bor? Yer. Nima bor? O't bor. Asfalt bor. O'tdan oldin nima bor? O'tdan. Tuproq.
Tuproq to'ppa to'g'ri javob edi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bobur Mansurov rayoni. Uyalchang qiz ekan bu qiz. Uyalchang qiz ekansiz. Javobni bilyapti, aytish kelmayapti. Hayajonlandingizmi? Sal bo'ldi. Sal hayajonlandingiz. Lekin eng asosiysi bu ko'rsatuvdan maqsad taniqli ijodkorlarni ikkichmasligini isbotlash. Biz maqsadimizga erishdik. Rayon ishtirokingiz uchun katta rahmat va bugun biz hech kimni xafa qilish niyatimiz yo'q, sovg'alarni taqdim etish niyatim bor. Buni rayoniga menimcha siz berganingiz ma'qul. Men beraman. Bu sovg'a sizga. Ha, bo'ldi. Va bu sovg'a rayoni menga sizga 5 baho. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Tabriklaymiz. Gap yo'q. Uyalmang. Javobni bildingizmi? Sizlarni bering. Rahmat. Javobni bilsangiz ham aytgisi kelmayapti, bilib turibman. Gap bo'lishi mumkin emas. Ishtirokingizdan benihoyatda xursandmiz va rayoni sizga ham omad, muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Sizga ham tashrif uchun tashakkur. Rahmat. Katta rahmat. Gulroz qasigili bo'lsin. Super. Tunukun istalgan paytda pul olish imkoniyati siz Avo ilovasida 24/7 rejimida ro'yxatdan o'tishingiz va 50 million so'mgacha kredit limitini olishingiz mumkin. Pulni garov va kafillarsiz olish imkoniyati. Limitni olish uchun esa ortiqcha hujjatlar talab etilmaydi. Pasport ma'lumotlarining o'zi yetarli. Kartani bepul onlayn rasmiylashtirish imkoniyatiga to'xtalsak, siz Avo Platinum virtual kartasini olish uchun mobil gadjetingiz orqali Play Market yoki App Store do'konlaridan ilovani ko'chirib olishingiz va Avo ilovasida 2 daqiqada ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Bankka borishingiz va navbatlarda turishingiz ham shart emas. Karta Mastercard xalqaro to'lov tizimi asosida ishlaydi. Bu esa to'lovlarni nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoning istalgan nuqtasida amalga oshirish imkonini beradi. Avo Platinum kredit kartalarini esa mamlakatimiz bo'ylab o'rnatilayotgan Avo kartomatlardan 30 soniyada qabul qilib olishingiz mumkin. 2 millionga xarid qilib, 2 million qaytarish, 50 million so'mgacha limitni bir zumda onlayn oling va kartadagi pullardan istalgan maqsadlaringiz uchun foydalaning. Foizsiz davr tugagunga qadar sarflangan mablag'ni qaytarishingiz kifoya. Ortiqcha to'lovlarsiz va foizlarsiz. Yana bir qulay tomoni shundaki, agar limitdan foydalanmasangiz, pullar shunchaki kartangizda saqlanadi va buning uchun hech qanday foizlar olinmaydi. Siz pullardan kerak bo'lganda, misol uchun 2-3 oydan keyin ham foydalanishingiz mumkin. Limit tasdiqlangandan keyin uni qabul qilish ham mutlaqo bepul. Har qanday xaridingiz uchun 0% sizga ajratilgan limitni istasangiz, yangi smartfon yoki uyingiz ta'miri uchun muhim bo'lgan tovarlarni xarid qilishga ishlatishingiz mumkin. Eng muhimi, buning uchun belgilangan davr ichida hech qanday foizlar yo'q. Foizsiz davr mobaynida qancha mablag' sarflagan bo'lsangiz, shuncha qaytaring. Qarzdorlikni so'ndirganingizdan keyin kartangizdagi limit o'zi tiklanadi va siz yana ushbu mablag'dan foydalanishingiz mumkin.